yüzge yaxşı yavge yaman man yaxşıge yaxşı yavge yaman man umrumning barcha ey xalqim tomon man buna umur derler келетген болса төрт томоңыз қыбла. Сөйкен аялман. Фел атворымыз тор келмей қалды деген гап ойланы бузылышыға еш қандай сабап бола алмайды. Сіз бұл гапты ешсеңіз, албатта чыдай алмайсыз. Неме гап тиншілігі? Сыртқы бөлімдегі базы талабалар умуман дәрске келмес екен. Sessiyalarni faqat pul bilan yoparkan. Ey rahmat. Yaxshiyam dunyoda birovni ko'ynidagi og'riqni his qiladigan sizdagi odamlar bor. Rahmat, sog' bo'l. Rahmat. Qani. Assalomu alaykum. Oybekjon, siz institut o'qituvchisi bo'lishni katta mansab deb o'ylabsiz shekilli. Mansab emas. Burch tomla. Savol bersam maylimi? Sizning asosiy vazifangiz talabalarga ta'lim berish, tarbiya berish. O'tirib ol. Domlalar shunaqangi odam ekan degan fikr qolish kerak emas ularning xayolida. Juda qiziq tekshiruv bo'ldimi, ustoz? Nimasi qiziq ekan? Pul olganlar ham, berganlar ham aniq. Lekin bir ikkita bo'sh bo'yon domlalarga hayfsan berildi, xolos. Ha, nimasini aytasan? Og'zimni yopib yurishim uchun sirtqilarga Двигательлар курсы бойынша масул кылып коюшту. Мен сизге нима дейишни ам, кандай танбих беришдан билмейман. Сиз деп ямон отлык болуп назарга түшүп калсак, бир нерсе болса текшергени адам юборуп беришади. Башымыз галбадан чыкмай калады. Domla, men tushunolmay qoldim. Yaxshi bo'ladi deb qilgan ishimdan qiyiq topilaveradi. Axir men
Çünkü yıllar devamında çeng basıp yotgan darmaznoy diskini joyiga o'rnatib ilmiy laboratoriya tashkil qildim. Shu asbob uskunalar institutning puliga kelganmi? Yokimdir tekindan tekinga hadya etganmi? Pulga kelgan albatta. Shunday ekan, aspirantlar, talabalar bu asbob uskunalardan foydalangani yaxshi emasmi? Yaxshiliki yaxshi-ku-ya. Bo'lmasa menga nima e'tirozingiz bor? Meni e'tirozim yo'q. Ustingizdan yozishibdi. Institutning mulkini o'zlashtirib, ya'ni jamiyatning mulkini shaxsiy qilib olib, foydalanyapti deb yozishibdi. Nima, men bu asbob uskunalarni uyimga olib ketibmanmi? Yoki bozorga olib sotibmanmi? Axir turgan joyida turibdi-ku. Faqat oldin chang bosib yotardi, hozir ishlayapti. Farqi shu. Qani endi ular shu gapni tushunishsa? Yana komissiya, yana g'alva. Bu Oybegingizga nima yetmaydi o'zi? Hammada faqat shu savol. Xullas tayyorlanib turing. Ertaga yana komissiya keladi. Avvalgi komissiyadan nima ko'rgandik-ku? Bunisidan nima ko'ramiz? Xudo biladi. Bu uskuna aspirantlar, fan nomzodlari, hatto fan doktorlari uchun ham kerakli ashyo hisoblanadi. Men bu uskunani faqat talabalar va do'stlarim yordamida ishga tushirdim. Institutning bir tiyin pulini ham sarflamadim. Tushunarli. Xo'sh, bu uskuna mukammal ishlab ketishi uchun yana nimalar kerak? Yana bir ikkita qo'lda yasaladigan uskunalar kerak. Ularni Germaniyadagi do'stlarim yasab, bu yerga olib kelib o'rnatib ketishadi. Gapning qisqasi, bu ishlardan meni xabarim bor. Oybek bilan bu ishni boshlashdan avval maslahatlashgan edik. Albatta, ilm uchun, ilmning taraqqiyoti uchun har qanday ishda yordamlashamiz deb aytgan edim. To'g'rimi? To'g'ri. Meni fikrimcha, ishlar yaxshi ketyapti. Biz bu olimni ishlarini hamisha qo'llab-quvvatlaganmiz. Oybek, ishni davom ettiraver. Rahmat. Qani, yuri. Muvaffaqiyat. Rahmat. Menga qarang. Boyadan beri boshimni qotirasiz. Siz nima istaysiz o'zi, ha? Men ham boyadan beri takrorlayman. Qodirovani tuqqan bolasi eridan emas. Meni qarindoshim Erkin atayam bilan Moskvada yashashgan. Keyinchalik ham bordi keldi qilib yurishgan. Eri bilmaydi. Bola tug'ilishi bilan olib ketishim kerak. O'zingizga siqqanini so'rang. Faqat go'dakni bersangiz bo'ldi. Siz mendan umuman mumkin bo'lmagan narsani so'rayapsiz. Agar chindan ham bola sizni qarindoshingizning bolasi bo'lsa, qonuni tekshirib bolani olishi mumkin. Qolaversa keyinchalik otalik huquqini ham tiklab oladi. Opajon, siz bizni qonunni bilmaydi deb o'ylayapsizmi? Juda ham yaxshi bilamiz. Lekin oydinni yeri bilib qoladigan bo'lsa, yo o'zini, yo xotinini, yo go'dakni o'ldiradi. Yo tavba qildim ey. Muammodan qutulishni bitta yo'li go'dakni bering. Sizga gapingiz juda ham g'alati bo'lyapti-ku, a? A? Men bolani o'rniga qo'g'irchoq qo'yib qo'ymayman-ku, axir. Shu ham muammomi? Axir tug'ruxonangizda qanchadan qancha nikohsiz tug'ilgan go'daklar bordir. Bitta yarimtasini qo'yib qo'yasiz, bo'ldi. Mo'maygina pul ishlab olasiz, a? Bu juda xatarli ish. Agar bilib qolishsa. Bilishmaydi. Bilishmaydi. Qayerdan ham bilishsin, a? Qayerdan ham bilishsin. Axir bitta yarimta yordam beradigan odamingiz bordir. Ishongan. Menga qarang. Sizga 1-2 soatdan keyin javobini aytsam bo'ladimi, a? Faqat 1-2 soatdan keyin. Ha, ko'p emas. 1-2 soatdan keyin. Hamma ishimni tashab, shu Erkinning ishi deb bu yoqlarda izg'ib yuribman. O'zi bu gal bir nima chiqadimi? Chiqadi. Albatta chiqadi. O'sha doktorni menga tavsiya qilishdimi? Ko'nadi. O'zim ham pul uchun yuribman-ku.
Ha, cep pul deyip yürmegendirsiz. Erkinni ko'rganda ko'zlaringiz chaqnab, chaqnab ketadi-ku. Ishq, muhabbat. Bu yog'i bilan seni ishing bo'lmasin. Sen Erkinga Oybekni sindirib berasan. U seni amal bilan ta'minlaydi. Ey, boshqasi bilan ishing bo'lmasin. Aytdim, qo'ydim-da. Dunyoda faqat Erkin bormi? Ha, biz ham bormiz. Erkin Oybekni yomon ko'radi. Shuning uchun ham uni sindirsam hammani yengib chiqaman deb o'ylaydi. Men Erkinni bilaman. Unga yordam berib maqsadiga erishtirsam ham baribir menga uylanmaydi. Bir ikki yil tifot qilar. Keyin yana o'z yo'liga qaytib ketaveradi. Oy. Ana bu ishongan akusher doktoring eplolmaydimi, ha? Ey, sen bolani Erkinga qanday qilib yetkazishni o'yla. O'zi Erkin bolani nima qiladi? Yo, shit qilmoqchimi? O'chir ovozingni. Nima Erkin senga qotilmidi? U Oybekka shart qo'ymoqchi. Yo qizingni tanla, yo ishingni deb. Shu bilan undan o'ch olmoqchi, tushundingmi? Xo'p, hatto kinolardagidekmi? Ha. Kinolar ham hayotdan olinadi. Osmondan tushmaydi-ku. Ey, sen bilan tortishib o'tiramanmi? Mayda. Aytmang opa, onasini o'zginasi bo'lsa ham menga o'xshaydi. Shunaqa degin. Menga ham. Assalomu alaykum. Mayli deb qo'yib qoldim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Shoshmang. Siz bilan gaplashgan odamni ismi Ashurov Azlar, ha? Yo'q, men odamni tanimayman. To'xtang, to'xtang, tanimagan odamingiz bilan nima gaplashdingiz? U odam adashib qopti, mendan bir nimalar so'radi. Aynan nimani so'radi? Qanaqadir ayol haqidami ey? Qanaqa ayol? Ismi nima? Opa, men uchun muhim bu, ayting. Nega meni savolga tutaverasiz? Har bir uchragan odamni har bir savolni eslab qolishga majbur emasman. Meni yo'ldan qoldirmang. Voy, voy o'lmasam. Ko'zimga kimdir azlar bo'lib ko'rindimikan? Ha deb o'ylayvergan odamni ko'ziga ko'rinadi deyshadi. Lekin chindan ham o'sha g'alamiz bo'lsa-chi? U bu yerda nima qilib yuribdi? Bir baloni boshlamoqchi bo'lsa-ya? Hali uzoq ketmagandir. Keling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mumkinmi? Marhamat, o'tiring. Charchamayapsizmi? Yo, rahmat. Sog'liklaringiz yaxshimi? Ha, yaxshi. To'g'riq, muvaffaqiyatli o'tdi. Xabaringiz bordir? Rahmat. Operatsiya qilibsizlar. Bunaqa gap yo'q edi. Bunaqa ishlar ba'zida tug'ruq paytida ona bolani salomatligini saqlab qolish uchun qilinadi. Siz xavotir olmang. Bu operatsiyalarning deyarli asorati qolmaydi. Yaxshi. Bir narsa demoqchimisiz? Balki gapim sizga biroz kulgili tuyular. Men hozirgina tug'ruqxona atrofida bizga zarar yetkazishi mumkin bo'lgan odamlarni ko'rganday bo'ldim. Qanaqa zarar? Kim u? Men sizga tafsilotlarini ayta olmayman. Bu o'ta shaxsiy masala. Lekin sizdan iltimos qilmoqchiman. Xotinim bilan bolam shaxsan sizning nazoratingiz ostida bo'lishini xohlayman. Muolajasi, dori-darmonlari, xullas hammasi. Men o'z xodimlarimga ishonaman. Siz xavotir olmang. Xayolingizga bema'ni narsalarni keltirmang. Xo'p. Mumkinmi? Kir. Siz boravering. Yana bir marta aytaman, sira xavotir olmang. Yaxshi boring. Xo'p. Sizga aytaymi, aytmaymi deb rosa ikkilam. Lekin har doim
Hoşyor bulaylar da baytası su. Hoş. 2-3 günden beri şu atrafta bir ayol oralaşıp yürüptü. Kıskara yapır. O'sha chaqaloqlar bo'limidagi pediatr bor-ku. Avvalam qizni o'g'ilga almashtirmoqchi bo'lgan ekan. Xo'sh. O'sha pediatr bilan bir ikki suhbatlashdi. Keyin ana Oydin Toyirovani tug'dirgan shifokor ham qo'shildi. Xullas, ular nimandir rejalashtirishyapti. To'g'ri. Aniq dalil isboti yo'q-ku. Balki boshqa gaplari bordir. Yo'q, ular xuddi yo'lakda duch kelib qolgandek harakat qilishadi. Ularga yaqinroq borsam uzoqlashishyapti. Buni tekshirish kerak. Menga qara, seni hozircha hamma ishdan ozod qilaman. O'sha shubhali tuyulgan hamkasblaringni qadam ba qadam kuzatasan, tushundingmi? Xo'p. Lekin ular berayotgan dorilarni men nazorat qila olmayman. Ularni men o'zim nazorat qilaman. Sen kimlar bilan uchrashishadi? Bola o'z o'rnidami? Shularga qaraysan. Xo'p, tushundingmi? Boraver. Eshitaman. Yaxshimisiz? Men Toyirovani yeraman. Ahvoli yaxshimi? Ismalayapti. Yaxshi deyishgandi-yu. Nega ismalaydi? Jarrohlik amaliyotidan keyin bunday holatlar bo'lishi mumkin. Nimaga davolamayapsizlar? Bir hafta o'tsa ham ismalayveradimi? Biz doktor aytganini qilamiz. Nima gapingiz bo'lsa ularga ayting. Nima qilyapsiz? Ye. Yaxshimisiz? Keling. Men Toyirovani eraman. Qizimni ko'rmoqchi edim. Hozir bu kun emas. Yo'q, bilaman. Mumkin emas. Lekin har doim qonun-qoida bilan ish qilmaysizlar-ku. Ba'zan chekinasizlar, to'g'rimi? Mana bu qo'yingiz. Niyatingiz bola ko'rish bo'lsa, hozir olib chiqaman. Shu yerda qimirlamay turing. Xo'p. Toyirova dedingizmi? Ha. Hozir. Ko'tarsam maylimi? Ko'tara olasizmi? Ha. Ha, mana. Boshi. Qosh ko'zlarini qarang, qop-qora ekan. Oyimlarga o'xshaydi. Hali juda ham chiroyli qiz bo'ladi. Ha, xotiningizning ismasi baland. Hali emizgani yo'q, bilsangiz kerak. Iya. Hali och yotibdimi? Nega och yotar ekan? Boshqa xonalarni sudan beryapmiz. Aralash qurilash sutni ichib keyin. Yo'q, bolangiz sog'lom, xavotir olmang. Doktor kelyapti, bolani bering. Ehtiyot bo'ling. Bolamni ehtiyot qiling. Bu yerda ko'p turish mumkin emas, keta qoling. Dorilar ro'yxatini mana shu jurnalga yozasan. Tushundingmi? Xo'p. Tushunarli. Lekin Assalomu alaykum. Va alaykum. Yaxshimisiz? Demak, ro'yxatga kiritaman, tushunarli. Aliyeva qaysi xona? 17 palatada. Mana shu dorilarni ularga yozing. Shunaqa. Men o'zimni o'ylayotganim yo'q. Qizchamiz donani o'ylayapman. Ha, to'g'ri. Yuqib qolmasin tag'in. Uni ko'rsangiz edi. Siz uni qo'lingizga olmaysiz-ku? Nega sizga ko'rsatishmayapti? Ko'rsam, qo'limga olgim keladi. Baribir ismali virus yuqumli. Yuqib qolsa keyin muammo bo'ladi. Yo'q, yuqmaydi. Men qo'limda ko'tarib turaman. Uni 2 marta ko'rdim. Hamshiralar bilan tortishib, do'stlashib ketdik. Iltimos qilsam yo'q deyishmaydi. Chiroylimi? Ha, juda ham chiroyli qiz.
Hamshirani deyapman. Ha? Ular nima? Ularning yuziga qaragan yo'q. Tayyorlaning. Mana. Katta rahmat. Faqat 2 daqiqaga. Men hozir yonimizdagi palataga chaqaloqlarni berib kelaman. Ha, onasiga yaqin olib bormang. Yuqib qolishi mumkin. Iye. Boshqa chaqaloqni olib kelibsiz-ku? Adashibsiz. Yo, nega? Toyirova, 3 kilo 200 gram 48 santimetr. Yo'q, he, bu. Yo'q, adashtirmang. Meni qizim emas. Oybekka qo'rqitmang. Hozir yuragim yorilib ketadi. Yo'q, siz xavotir olmang. Anglashilmovchilik bo'lganda. Rostanda bu chaqaloq bizni chaqalog'imiz emas. Qarang, buni ko'zi ko'k. Yuzlari oppoq. Meni qizimni qosh ko'zi qop-qora. Oyimlarga o'xshardi. Ha, lekin yozib qo'yilgan-ku. Balki bu chaqaloq oyimlarga o'xshar. Yo'q. Men aniq taniyman-ku, o'zim bolam bilaman-ku. Bizni chaqalog'imiz emas. Siz boravering. Iltimos. Men tug'ruqxona boshlig'i bilan o'zim gaplashaman. Xo'p. Oydin, sizga hayajonlanish mumkin emas. O'zingizni bosib, yaxshi dam oling, xo'pmi? Menimcha bu ishdan bosh shifokorning xabari bor. Men hozir o'zim hammasini aniqlab kelaman. Men hech nima tushunmadim, balki bu. Oydin, men sizga aytyapman, hammasini o'zim hal qilaman. Shifokor bilan hozir gaplashaman. Siz xavotir olmang, xo'pmi? Opa, qizchamni almashtirib qo'yishibdi. Meni ishontirishga harakat qilmang. Bilagiga 1000 ta yorliq osib qo'yganingiz bilan bu qiz meniki emas. Xudo saqlasin. Ko'zlari moviy bo'lgani uchunmi? Yo'q, nimalar deyapsiz? Men o'zimni qizimni taniyman-ku. Men sizlarning hamshira bilan suhbatlaringizni eshitgandim. Qanaqa suhbat? Qanaqa? Kimdan tushib qolgan sizlar? Ha, siz ham xabardor ekansiz-da. Mayli, xavotir olmang. Qizchangiz shu yerda. Rostami? Ha, rost. Qani? U nazoratda. Biz ataylab almashtirish imkonini berdik. Yo'pa, men sizni tushunmadim. Meni qizimni qanaqa imkon berasiz? Bo'ldi, bo'ldi, hayajonlanmang. Ularni maqsadini bilib olmoqchimiz. Ularni hammasini, hamma jinoyatlarini fosh qilmoqchimiz. Unga hech qanday zarar yetmaydimi? Xavotir olmang. Zarar yetmaydi. Men qizimni ko'rishim kerak. Men sizni tushunaman. Tushunaman, faqat hozir emas, keyinroq. Ular shubhalanib qolishi mumkin. Faqat ehtiyot bo'linglar, opa. Albatta, albatta ehtiyot bo'lamiz. Mayli. Oydin yoniga boray, u ham yuragini xo'shlab o'tiribdi. Rahmat. Rahmat sizga tushunganingiz uchun. Oybek. Chaqaloqimizni ko'rdingizmi, yaxshimikan? O'z ko'zingiz bilan ko'rdingizmi? Ha. Oydin, siz qo'rqmang. Hammasi nazorat ostida ekan. Negadir ko'nglim tinchimayapti. Nima kerak bor bu o'g'irlikni? Oydin, yig'lama. Siz hozir birinchi o'rinda o'zingizni sog'ligingiz haqida qayg'uring. Bolamizni o'ylash meni ishim. Oybek, iltimos. Borib bolamizni ko'rib keling, iltimos. Xo'p, Oydinim, xo'p. Hozir ko'rib kelaman. O'tinaman, sira ko'nglim tinchimayapti, boring. Oybek, shoshmang. Agar ko'rmagan bo'lsangiz, ko'rmadim deb to'g'risini ayting, xo'p? Yaxshi. Xo'p. Faqat siz o'zingizni qo'lga oling, xo'pmi? Xo'p.
Menga qara. Sen hiç narsani sezmayapsanmi? Yok. Nimani sezishim kerak ekan? Nazarımda hamma bizni kuzatayotgandek. Siz vahima bo'lib qopsiz, Noilapa. Tezroq hammasi tugay qolsa edi. Kechalari uxlolmay chiqyapman. Ha, qo'ng'iroq qilib bola tezroq olib ketishsa bo'ladi-ku. Ha, endi nimagadir qo'ng'iroq ham qilishmayapti. Hayronman. Menga qara. Bolani almashtirib nima qilisharkin? Olib ketishsa kerak, bilmasam. Noila Po'latovna, sizda gapim bor edi. Nima gap? Gapir. Siz meni ustozimsiz. Sizdan qancha ish o'rganganman? Ey, menga qara, chaynalmasdan gapir, nima gap? Nazarimda chaqaloqlarni almashtirib qo'yganingizni bilib qolishgan. Nima? Nimalar deyapsan? Menga ishoning. Bu haqda hech kimga og'iz ochganim yo'q. Rostana? Aniqmi? Ha, ha, aniq. Aytdim-ku, men sizga yomonlikni ravo ko'rmayman deb. Hech kimga bildirmasdan endi chaqaloqlarni joyiga qo'yishimiz kerak. O'shanda hech kim hech narsani isbot qilib bera olmaydi. Noilapa, agar ular chaqaloqlarni almashtirganimizni bilib qolishgan bo'lsa, demak, bizni poylashyapti. Nazoratdamiz, opa? Yo'q. Menga qarang. Agar mana shu ustozingiz sizga qadrli bo'ladigan bo'lsa, chaqaloqlarni o'zingiz joyiga olib kelib qo'yasiz. Yo'q. Men bunaqa ishlarga aralasha olmayman. Lekin sizlarni ogohlantirdim. Vijdonim buyurganini qildim. Noila Po'latovna, endi nima qilamiz? Bu ishni siz boshladingiz. Bir ilojini qiling endi. Nima qilay? Yoki anu ayolni chaqirtiraymi? Bolani kelib olib ketsinmi? Yo'q. Hozirgi sharoitda harakat qilib bo'lmaydi. Kutib turishimiz kerak. Menga qarang, Noila Po'latovna. Militsiyalar iti bilan kelib bizni olib ketishini kutishimiz kerakmi? Nimalar deyapsiz? Nafasingni siqilsang-chi. Namuncha vahima qilasan, ha? O'zi senga qo'shilib, mendan qo'rqoq bo'lib qolyapman. Shoshma, shoshma. Rostdan ham ular aniq bilishgan. Chunki boshliq ham keyingi kunlarda menga g'alati qarayotgandek bo'luvdi. Obbo. Aniq bilishgan. Aniq bilishgan. Nima qilamiz, Noila opa? Chaqaloqlarni joyiga qo'yamizmi yoki yo'qmi? Yo'q, yo'q. Unda yana ham tezroq qo'lga tushib qolishimiz mumkin. Ha. Qochishimiz kerak. Bugunoq. Hoziroq. A? Bu nima deganingiz? Qayerga qochamiz? Kimni uyiga qochamiz, opa? Bu yog'ini o'zim hal qilaman. Qayerga qochishni ham o'zim senga tushuntirib aytaman. Hozirning o'zida ikkalamiz ham birin ketin ko'zdan g'oyib bo'lishimiz kerak. Bo'la qol, harakatingni qil. Qayerdan ham shu ishlarga aralashdim-a? Buni umr derlar,
dertli kaygı. Dört günden beri qar sora bormagan eshigim qolmadi. Nima ilm olami? Bedarvozami? Prestitsiya, что sizga bo'lishingiz? Bu masalani o'zimiz hal qilamiz. Sizningcha biz ahmoq ekanmiz-da. Suymaganga suykaladigan odatim yo'q. Nimaga siz birdaniga arazlashga o'tib oldingiz? Shunga Yaxshisi bu haqda tortishib o'tirmaylik. Sen menga tegma, men senga tegmayman, deng. Hada. Nima, men shartlashilgan puldan quruq qolamanmi? Olasan pulingni. Bu gapni Oydinga aytish kerakmi-kin? Yig'lama. Siz hozir birinchi o'rinda o'zingizning sog'lig'ingiz haqida qayg'uring. Qabul qilish qilmaslik sizning ixtiyoringizda. Vijdonim buyurganini qildim. Uchib kelarmidi? Men sendan rozi emasman. Sen kimga aql o'rgatyapsan? Men xonxatali ishni qabul qila olmayman. Tez yordammi? Tushundingmi, bilib qo'y. Tushundim. Yaxshiga yaxshi yo'q, yovga yomonman. Yaxshiga yaxshi yo'q.